turasan. Assalomu alaykum, hurmatli deputatlar, joylaringizni egallab ro'yxatdan o'tib olishlarini so'raymiz.
Assalomu alaykum, hurmatli deputatlar, bugungi yig'ilishimiz ishtirokchilari. Iltimos, ro'yxatdan o'tib olishingizni so'rayman. Rahmat, yig'ilish o'tkazishga vakolatlimiz. Bugun bir qancha deputatlarimiz joylarda parlament nazoratini o'tkazishyapti. Jumladan yoshlar masalasi bo'yicha hamda mahallaba va fuqarolar ishlash bo'yicha Bo'ka tumanida va viloyatlarimizda mahalliy kengash deputatlarini malaka oshirish jarayonlarida ishtirok etishyapti. Hurmatli deputatlar, bugungi hukumat soatimizga kiritilgan masala haqida qisqacha to'xtalib o'tmoqchi edim. Bugungi kunda ta'lim tizimida olib borilayotgan davlat siyosati va islohotlar natijasida oxirgi 4 yil ichida oliy ta'lim tizimida xususan bugungi kunda 132 ta oliy ta'lim muassasalari tashkil etilindi. Agar buni 16 yilga taqqoslaydigan bo'lsak, 77 ta oliy ta'lim muassasasi edi. Hozirgi mana shu o'tgan davr mobaynida 24 ta xorijiy oliy ta'lim muassasalarini tashkil etilganligi, 8 ta nodavlat ta'lim oliy ta'lim muassasasini tashkil etilganligi va ta'lim tizimida tahsil olayotgan 279 ming talaba bugungi kunga kelib 590 mingga yetganligini, agar alohida e'tirof etadigan bo'lsak, qabul kvotalari, ya'ni 9%ni bitiruvchilarga nisbatan tashkil etgan bo'lsa, 16 yilda bu jami 56 ming talabalarni tashkil etardi. Bugungi kunga kelib bu ko'rsatkich 150 mingga yetib, ya'ni 25% darajasiga yetganligini alohida e'tirof etish kerak. Muhtaram prezidentimiz oliy ta'limni rivojlantirish bo'yicha va oliy ta'lim tizimida raqobatbardosh kadrlarni tayyorlashning milliy tizimini yaratish bo'yicha ko'plab qaror va farmonlar qabul qildilar. Shularni eng alohida e'tirof qilib aytadiganlarimiz bu oliy ta'lim tizimini rivojlantirish bo'yicha 2030 yilgacha mo'ljallangan konsepsiya haqida alohida to'xtalib o'tishni istagan bo'lardim. Lekin oliy ta'lim tizimida olib borilayotgan islohotlar bilan bir qancha muammoli masalalar turibdi. Xususan bugungi kunda talabalarga yaratilgan shart-sharoitlar, ularning turar joylari bilan ta'minlanganligi, ularni mana shu ta'lim olish sifatiga ta'sir etuvchi bir qancha omillardagi muammolar va ularni yechimi bo'yicha ko'plab mana shu dasturlar qabul qilinayotganligi, lekin shuning bilan birgalikda bugungi kunda muammo bo'lib turgan masalalar turibdi. Xususan mana shunday masalalardan biri mana shu oliy ta'lim muassasalarida tahsil olayotgan talabalarni turar joylari bilan ta'minlanish borasidagi amalga oshirilayotgan ishlarni holatini biz bugungi hukumat soati mavzusiga olib chiqqanmiz. Shu munosabati bilan bugun yig'ilishimizda O'zbekiston Respublikasi Oliy va O'rta maxsus ta'lim vaziri Abduqodir Hamidovich Toshqulov qatnashayaptilar. Hammangizni xabaringiz bor, 15 yanvar kuni Abduqodir akamni shu yerda hammamiz qo'llab-quvvatlab oliy ta'lim vaziri lavozimiga tavsiya etgan edik. Mana Abduqodir aka haqida gapiradigan bo'lsak, ular xuddi bizga o'xshagan bizning qatorimizda 2 chaqiriq deputat bo'lganlar, rektor bo'lib faoliyat yuritdilar. Umuman oliy ta'lim tizimini bugungi kundagi islohotlariga yangi havo deymizmi, yangi qarash deymizmi, yangi formatdagi islohotlar kirib keldi deb to'liq ishonch bilan aytishimiz mumkin. Hurmatli bugungi yig'ilish ishtirokchilari, hurmatli deputatlar, sizlar bilan bugungi hukumat soatini olib borishni reglamenti bilan kelishib olsak, ruxsatlaringiz bilan ma'ruzachiga 20 daqiqagacha vaqt bersak, shundan so'ng savollarga 3 minutgacha va javoblarga bu yerda Oliy ta'lim vazirligini mutaxassislari ham ishtirok etishyapti, 5 daqiqagacha belgilasak, ma'lumki hukumat soati belgilangan 1 soatda yakunlash imkoniyatiga ega bo'lamiz. Bugungi hukumat soati to'g'ridan to'g'ri efirga uzatilayotganligini eslatib o'tmoqchiman. Oliy
Majlis Qonunchilik Palatasining YouTube'dagi va Facebook'dagi kanallardan doğrudan doğru efirga uzatilmayapti. Barcha deputatlarimizdan bugungi yig'ilishda faol bo'lishlarini so'rab qolamiz. Hurmatli deputatlar, endi belgilangan mavzu bo'yicha so'zni O'zbekiston Respublikasi Oliy va O'rta maxsus ta'lim vaziri Toshqulov Abduqodir Hamidovichga beriladi. Marhamat. Assalomu alaykum. Hurmatli Ulug'bek Ilyasovich, hurmatli deputatlar, majlis ishtirokchilari. Darhaqiqat, parlament a'zosi sifatida sizdek o'tirib, hukumat a'zolariga biz ham ko'pdan-ko'p savollar berganmiz. Hozir o'sha joyda o'zimni o'tirishim bir boshqacha tuyuldi menga. Hisobdorligimni his qilgan holda parlament xalq vakillariga avvalo alohida e'tirof etmoqchimanki, bugun parlament quyi palatasi, qonunchilik palatasi deputatlari, fraksiyalar bugungi olib borilayotgan siyosat, xususan ham ijrodagi eng dolzarb muammolarga to'xtalishini mana hozirgi savollardan ham ko'rish mumkin. Bugun oliy ta'lim tizimidagi ta'lim sifati, laboratoriyalar, o'quv binolari, ko'p masalalarda atrofida har qancha fikrlashish mumkin, lekin ularning ichida eng dolzarbi ijtimoiy ahamiyatga ega bo'lgani bu talabalarni nafaqat o'qishi, balki ularning yashashi, turar joyi, uy joyi ham. Nima uchun bu gapni men aytayapman? Mana kuni kecha Yunusobodda 5 nafar talabaning nobud bo'lgani. Mana kuni kecha qurilishda Yuridik universitet talabasining xuddi shu muammo bilan nobud bo'lgani, bu hammamizda juda katta mahzunlik, qayg'u soldi yuragimizga va albatta mas'uliyatni his qilgan holda kim beparvo bo'ldi bunga, kim qaramadi, hammamizda bu yomon ta'sir qildi. Shuning uchun ham mavzu ham aynan shu masalaga qaratilgani uchun men hech narsani bir xas bo'shlab nimagadir taraf olish emas, haqiqiy holatni men hozir siz bilan fikrlashib olishdan manfaatdorman. Haqiqatan ham O'zbekistonda barcha sohalar qatori ta'lim, xususan ham oliy ta'lim qaysidir ma'noda reanimatsiya bo'ldi desak mubolag'a bo'lmaydi. Mana hozirgina aytib o'tdilar, 4 yilda 55 ta oliy ta'lim muassasalari qo'shildi. Ya'ni 77 tadan 132 taga yetdi. Qabul kvotasi 58012 nafardan mana shu 20-yi yilda 148114 nafarga, ya'ni 2.6 barobarga oshdi. Talabalar kontingenti ham xuddi shunday 279000 nafardan 640000 nafarga yetdi. Bu ham 2.3 barobarga to'g'ri keladi. Umuman qamrovda ham agar raqamlariga qarasak 9%dan 25%, ya'ni qarib 3 barobar oshdi. Bu juda katta ko'rsatkich. Bu xalqimiz uchun juda katta imkoniyat, farzandlar uchun muhtaram prezidentimiz tomonidan yaratilgan katta sharoit. Ammo o'quv binolar borasida muammolar hal bo'ldi. Ko'plab kollejlar binolari berildi, o'quv binolari qurildi, lekin bitta raqamga e'tiboringizni qaratmoqchiman. Kvotalar, talabalar soni 2 barobardan 3 barobargacha oshgan bir sharoitda yotoqxonalarning o'rin soni atigi 25%ga oshdi shu davr mobaynida. Shuning uchun ham juda ko'pdan ko'p talabalar ijarada, qarindoshinikida va ko'plab muammolarga duch keldi. Endi bevosita berilgan savollar doirasida javob berishga harakat qilamiz. Haqiqatan ham 10 yillik strategiyaning prezidentimiz farmoni bilan belgilab berilishi, ya'ni O'zbekiston Respublikasi oliy ta'lim tizimini 2030 yilgacha rivojlantirish konsepsiyasi bu tizimdagi barcha sohalarni rivojlantirishni qamrab olgan. U o'quv jarayoni, laboratoriyalar, ilmiy salohiyat, barcha yo'nalishlar belgilangan, xuddi shunday talabalarni turar joy bilan ta'minlash. Natijada
Hozir respublikada mavjud 228 ta talabalar turar joyi, ma'lumot uchun aytaman, 2017-yilda bu 194 ta bo'lgan. Yotoqxonalarda 58 ming nafar talaba istiqomat qilyapti. 2017-yilda 50.500 nafar talaba istiqomat qilgan. Ya'ni e'tibor bersangiz, qariyb 8 ming talabalar turar joylari yangidan qilingan. Raqamlardan ko'rinib turibdiki, respublika oliy ta'lim muassasalari tasarrufida bo'lgan yotoqxonalar bugungi kunda mavjud ehtiyojlarning ma'lum bir qisminigina qamrab olgan. Shu bilan bir qatorda 2017-yildan boshlab hukumat qarorlari bilan faoliyati tugatilgan kasb-hunar kollejlarining 35 ta 6130 o'ringa ega bo'lgan yotoqxonalari qo'shimcha quvvat sifatida oliy ta'lim muassasalariga o'tkazib berildi. Bugungi kunda hisob-kitoblarga ko'ra oliy ta'lim muassasalarida yotoqxonalarga qo'shimcha ehtiyoji bor talabalar soni 149.400 nafarni tashkil etmoqda. Ya'ni 150 ming nafar talabani talabalar turar joyiga ehtiyoji bor. So'nggi 3 yilda o'quv va yotoqxona binolariga bo'lgan talabni normallashtirishni, yoshlarni oliy ta'lim bilan qamrovini oshirish maqsadida barcha imkoniyatlarni inobatga olib, oliy ta'lim muassasalarida sirtqi va kechki ta'lim shaklida ham talabalar o'qishi keng yo'lga qo'yildi. Haqiqatan ham bu juda ham katta imkoniyat bo'ldi. Lekin amaliyotdan kelib chiqib gapiradigan bo'lsak, 5 ta ta'lim yo'nalishini belgilashdek imkoniyatning yaratilishi yana talabalar turar joyiga bo'lgan ehtiyojni oshirib yubordi. Hattoki sirtqida o'qiydigan talabalarga ham. Hozir o'sha boshqa viloyatdagi oliy ta'lim muassasasiga, o'sha o'tish balli pastroq bo'lgan oliy ta'lim muassasasiga sirtqi bo'limga o'qishga kirgan talaba ham bir oy bo'lsa ham talabalar turar joyiga muhtoj bo'lyapti. Yo'q, uni qarindoshi yo'q. Mehmonxonalar qimmatlik qiladi. Bir oylik hostellar talabalar turar joyiga ehtiyoji borligini biz o'zimiz amaliyotda ko'rdik. Oliy ta'lim olishga ehtiyoj yuqori bo'lgan hududlarda faoliyati tugatilgan kasb-hunar kollejlari binolaridan unumli foydalanish orqali mahalliy va xorijiy oliy ta'lim muassasalarining filiallarini tashkil etishga alohida e'tibor qaratildi. Shu bilan bir qatorda pandemiya vaqtida o'tkazilgan tajribalardan kelib chiqib, yosh bolali, homilador xotin-qizlarga va ijtimoiy ahvoli og'ir talabalarga darslarga onlayn qatnashish imkoniyatlari oliy ta'lim muassasalari tomonidan yaratilib berildi. Toshkent shahrida joylashgan oliy ta'lim muassasalarida, jumladan Toshkent davlat pedagogika universiteti tomonidan o'ziga xos yondashuv hududlardagi mahallalar bilan o'z faoliyati doirasida hamkorlik qilish hamda talabalarga ijaraga joylarni tanlash masalasida amaliy ishlar yo'lga qo'yilganligi e'tirofga molik. Yuqorida olib borilayotgan islohotlarning barchasi fuqarolarni doimiy yashash joyidan turib oliy ta'lim olishlariga keng imkoniyat yaratish maqsadida amalga oshirilmoqda. Bugungi kunda Qoraqalpog'iston davlat universiteti, Qarshi davlat universiteti, Andijon davlat universiteti va Chirchiq davlat pedagogika institutlarida byudjetdan tashqari mablag'lari hisobidan talabalar uchun yotoqxonalar qurilishi boshlanmoqda. Investitsiya dasturlari doirasida 2025-yilga qadar 6750 o'ringa ega 16 ta yotoqxonalarni qurish nazarda tutilgan. Ya'ni e'tiboringizni qarataman, 2025-yilgacha 16 ta yotoqxona. Raqamlardan ko'rinib turibdiki, bu muammoni ijobiy hal etishga oliy ta'lim muassasalarining o'z imkoniyatlari va investitsiya dasturi doirasida qurilayotgan yotoqxonalarning soni yetmaydi. Yillar davomida yotoqxonalarni ko'paytirish bo'yicha olib borilayotgan harakatlarimiz ham bu muammolarni yaqin yillarda bartaraf etishga imkoniyat bermaydi. Demak, bu masalada tizimli yondashuvni yo'lga qo'yish talab etiladi. Mazkur muammolarni yechishga davlatimiz rahbari va hukumatimiz tomonidan ham shu kunlarda, aniqrog'i bir oy oldin, davlatimiz rahbari tomonidan juda alohida e'tibor va topshiriqlar berildi. Qaram prezidentimiz tomonidan hududlarga bo'lgan tashriflari chog'ida ham talabalarga qulay sharoitlar yaratish, shuningdek, yotoqxonalar qurish masalalariga alohida e'tibor qaratilmoqda. Shaxsan prezidentimizning tashabbuslariga muvofiq talabalarga yotoqxonalar qurish maqsadida oliy ta'lim muassasalariga davlat byudjetidan subsidiya ajratish masalasida mutasaddilarga tegishli topshiriqlar berildi. Shu o'rinda siz hurmatli deputatlarning e'tiboringizni qaratmoqchi edim. Bu juda katta qadam hisoblanadi.
Men keyinroq savolga javob berish asnosida aytaman. Biz qariyb 2 yil davlat xususiy sheriklik asosida yotoqxona qurishga kirishib vaqt o'tkazib qo'ydik. Men hozir hisob-kitoblarni keltiraman. Bu nima uchun ko'ngildagidek samara bermaganini. Bugun kunda ushbu subsidiyalarni ajratish, talabalar yotoqxonalarini qurish bo'yicha qaror loyihasi ishlab chiqilib, tegishli vazirlik va idoralar bilan kelishilmoqda. Mazkur qaror loyihasida 2022-2025 yillarga mo'ljallangan talabalar yotoqxonalarini qurish dasturi tasdiqlanmoqda. Shu bilan bir qatorda oliy ta'lim muassasalarida qo'shimcha yotoqxonalarga bo'lgan ehtiyojni qoplash yuzasidan quyidagi ishlarni amalga oshirish rejalashtirilgan. Oliygohga yaqin hududda joylashgan professional ta'lim muassasalariga qarashli bo'lgan va quvvatidan to'liq foydalanilmayotgan yotoqxonalarni oliygohlar ixtiyoriga o'tkazish. Yotoqxonalarni tadbirkorlik subyektlari takliflaridan kelib chiqib davlat xususiy sheriklik shtatlari asosida tegishli qonunchilik hujjatlarida belgilangan tartibda barpo etish hisobiga yotoq o'rnini yaratish. Hududlardagi oliy ta'lim muassasalari huzuridagi quvvatidan to'liq foydalanilmayotgan texnikumlarga ta'lim yo'nalishiga mos bo'lgan fakultetlarni joylashtirish orqali ularning mavjud quvvatlaridan unumli foydalanish. Ehtiyojni qondirish maqsadida har bir talaba bilan alohida ishlash tizimi orqali oliygohdagi yangi tuzilmalardan foydalanib, rektorlar tomonidan yotoq joyini ijaraga beruvchi xonadonlar bilan yakka tartibda ishlarni olib borish. Ijarada turuvchi talabalarning sharoitlarini o'rganish vaqtida ularni yashil, sariq va qizil toifalarga bo'lish bilan amaliy yordam berish tizimini yo'lga qo'yish. Axborot texnologiyalari va kommunikatsiyalarni rivojlantirish vazirligi bilan hamkorlikda talabalarga uy-joy bilan bog'liq muammolarni yechish va boshqa hududga o'qishga borganlarga qulayliklar yaratish maqsadida uy-joy qidirishga ixtisoslashgan amalda mavjud elektron platformalar tarkibida talabalarga yotoq joylari nomli alohida rukunni kiritish orqali ular uchun yotoqxona va xususiy xonadonlardan turar joy qidirishning maqbullashtirilgan tizimini yo'lga qo'yish. Tizimda davlat xususiy sheriklik asosida ham talabalar turar joylarini barpo etish yo'lidan bir qancha ishlar amalga oshirildi. Jumladan, Samarqand davlat universiteti hududida loyiha qiymati 11.7 milliard so'm bo'lgan 350 o'rinli talabalar turar joy binosi namuna sifatida qurib bitkazildi. Shu bilan bir qatorda davlat xususiy sheriklik asosida yotoqxonalar qurish masalasi talab darajasida deb bo'lmaydi. Yotoqxonalar ijtimoiy obyekt bo'lganligi sababli tadbirkorlarni mazkur jarayonga jalb etish bir muncha qiyinchiliklar tug'dirmoqda. Hisob-kitoblarga ko'ra, bitta 400 o'rinli yotoqxonani saqlash xarajatlari bir yilda o'rtacha 600 million so'm tashkil etsa, talabalar tomonidan yotoqxona uchun to'lanadigan to'lovlar yiliga o'rtacha 290 million so'mni tashkil etmoqda. To'lovlarni xarajatlarini qoplamasligi xususiy sektorni jalb qilish imkonini bermayapti. Tahlillar ijtimoiy obyektlarni qurishlariga hissa qo'shayotgan tadbirkorlik subyektlariga qo'shimcha imtiyozlarni berish lozimligini ko'rsatmoqda. Hurmatli deputatlar, darhaqiqat agar raqamlarda ham aytib o'tadigan bo'lsak, hozir muhtaram prezidentimiz tashabbuslari bilan, topshiriqlari bilan viloyatlarda tashrif asnosida topshiriq berildi. Zudlik bilan kerak bo'lsa mavjud talabalar turar joylari o'sha havo almashtirish tizimlarini o'zgartirish, o'sha balandligi agar andozalarga to'g'ri kelsa mavjudlarini bir qismini kerak bo'lsa yotoq joylarini 2 yaruslik qilib bo'lsa ham va endigi quriladigan yotoqxonalarni ham xarajat jihatdan ham ixcham qilib qurib xuddi xorij tajribasida qilib ko'proq talabani qamrab olish borasida topshiriqlar berildi, loyihalar ishlab chiqildi. Hozir bu jarayonda bo'lib turibdi. Haqiqatan ham juda ko'pdan ko'p talabalar hozir bu talabalar yotoqxonasiga ehtiyoji bor va shu yillar mobaynida aytib o'tildi, investitsiya dasturi doirasida quriladigan talabalar turar joylarini ham 25 yilgacha kutmasdan hozirgi ijtimoiy ahvoldan kelib chiqib yaqin yillarga ko'chirish bo'yicha hozir takliflar ishlab chiqilyapti. Umuman oliy ta'limdagi islohotlar bo'yicha juda ko'p gapirish mumkin. Xo'p, gapirish mumkin. Kamchiliklarimiz ham bisyor. Lekin bugungi savol doirasida biz sizga yetkazmoqchi bo'lgan masalalar shu kunlarda bu
bizning faoliyatimizdagi eng birinchi kun tartibidagi dolzarb masalaga aylangan. E'tiborlaringiz uchun rahmat. Rahmat Abduqodir Hamidovich bergan ma'lumotlaringiz uchun. Hurmatli deputatlar, hammalaringizni xabaringiz bor. Parlamentda biz ham komissiya tashkil etganmiz ta'lim sohasini islohot qilish bo'yicha ko'maklashish maqsadida. Bugun mana shu parlament a'zolari ikkinchi marotaba hududlariga chiqib, u yerdagi muammolar yechimi bo'yicha o'z taklif tavsiyalarini berib, shuning bilan birgalikda ularga ko'mak berib kelishmoqda. Endi bugungi berilgan mavzu yuzasidan savollar bo'lsa, marhamat savollaringizga o'tsak. Valiyev Muhammad Shiraliyevich, O'zbekiston Adolat Sotsial-demokratik partiyasi fraksiyasi a'zosi, marhamat. Assalomu alaykum, Ulug'bek Ilyasovich, assalomu alaykum. Hurmatli yig'ilish ishtirokchilari, men avvalo ta'kidlab o'tmoqchi edimki, davlatimizda so'nggi yillarda olib borayotgan islohotlar natijasida davlat rahbarimizning bevosita tashabbuslari bilan ta'lim, tarbiya va ilm-fan sohasida qator ishlar amalga oshirildi. Buni natijasida mana hozir Al-Qodir Hamidovich ham ta'kidlab o'tganlaridek, ta'limga bo'lgan e'tibor natijasida bakalavr yo'nalishida qabul tizimi butunlay tubdan o'zgardi. Bu tizim o'zining shaffofligi bilan turli xil salbiy holatlardan xolis bo'ldi. Shuningdek, magistratura yo'nalishida mana o'tgan yil olib borilgan islohot natijasida magistraturada ham bunday salbiy omillar juda ham kam miqdorgacha tushirib borildi, kamaytirib borildi. Shuningdek, oliy ta'lim muassasalarining professor o'qituvchilarining oylik masalasi, ularni maoshiga ham alohida e'tibor berilib, so'nggi yillarda bu maosh bir necha barobar oshdi. Oliy ta'lim muassasalarini akademik va moliyaviy mustaqilligini ta'minlash uchun bir qator ishlar amalga oshirilib, 10 ta oliy ta'lim muassasasiga tajriba tariqasida, demak, moliyaviy mustaqillik berildi. Va shu bilan bir qatorda endilikda mana shu mustaqillikka erishgan oliy ta'lim muassasalari sonini yanada ko'paytirish, ularni bazasida yana ilmiy kengashlarni tashkil etish, ularni unvon va kengash asosi qarori asosida daraja berishni yo'lga qo'yish tizimi amalga oshirilmoqda. Lekin shu bilan bir qatorda biz mana talabalar bilan suhbatlashganimizda qator bir muammolar mavjudligini guvohi bo'ldik. Hozir ta'kidlangandek, talabalarni turar joylari masalasi yetishmovchiligi barchamizga ma'lum. Bu borada qilinayotgan ishlar bilan tanishib o'tdik. Shundan kelib chiqib bir nechta savolim va taklifim bor edi. Biz talabalar bilan suhbatlashganimizda shunga amin bo'ldikki, ayniqsa ijara asosida yashovchi talabalarni holatni borib ko'rganimizda, ijaradagi sharoitni ko'rganimizda shunga guvoh bo'ldikki, hattoki dars tayyorlashga ham imkoniyat mavjud bo'lmagan holatlarga ham guvoh bo'ldik. Afsuski, mana shu holatda bir necha millionlab kontrakt to'lovini amalga oshirayotgan talabalar ham shunday sharoitda istiqomat qilayotganligi, ularni ta'lim olishi uchun, umuman o'zini ustida ishlashi uchun sharoitlarni mavjud bo'lmaganligi albatta achinarli holat. Bu yuzasidan o'sha hisobida bir necha milliardlab mablag' bo'lgan oliy ta'lim muassasasi ushbu muammoni yechish uchun qanday ishlar amalga oshirilmoqda? Yana bir narsani aytib o'tmoqchi edimki, hozirgi kunda talabalar nafaqat o'sha talabalar turar joy yoki ijara asosida, balki o'sha qarindoshinikida ham istiqomat qiladi. Lekin bizga ma'lumki, mana xorijiy ta'lim muassasalarida Yevropa yoki Amerikani ko'radigan bo'lsak, talabalar oilalarda ham istiqomat qiladi. Buning uchun ularga o'sha oilalarga turli xil imtiyozlar, preferensiya subsidiya berish tizimi mavjud. Shundan kelib chiqqan holatda bizda ham shu amaliyotni joriy qilish mumkinmi? Agar shuni mumkin bo'lsa, mana shu birinchidan xonadonda yakka tartibda talabalar bilan birga istiqomat qilayotgan oilalarga bir imtiyoz bersak, ularni mana xonadonma xonadon oliy ta'lim o'rtasida shartnomani yo'lga qo'yib, shu bilan bir qatorda ijara asosida talabaga joy berayotgan tadbirkorga ham mana hozirgi kunda Toshkent shahrida ijara shartnomasiga ko'ra 1 kvadrat metrga aniq bir summa belgilangan. Shundan kelib chiqqan holatda ushbu tadbirkorlarga ham imtiyoz bersak, balki ijaradan yoki mol-mulk solig'ini bekor qilish, shu yuzasidan vazirlik bilan kelishilgan holatda deputatlar birgalikda bir huquqiy mexanizmini yaratsak, shu borasida bir o'zimizni ishlamamizni qilsak bir yaxshi bo'lar degan umiddaman. Rahmat. Rahmat. Marhamat. Muhammad Sheraliyevich, sizga katta rahmat. Reglament nuqtai nazaridan bildirish xohladim, lekin vaqtni o'ylab aytmagan fikrlarimni aytishga imkoniyat tug'dirib berdingiz. Birinchi masala,
Nega oliy ta'lim muassasalari o'z o'sha mablag'lari hisobiga, oshirilgan mablag'lari hisobiga ommaviy tarzda talabalar turar joyi qurilmayapti degan savolingizga javob beraman. Birinchisi, bu haqiqatan ham og'riqli savol. Men ochig'ini aytaman, vazir emas, kechagina rektor bo'lib ishlagan shu inson sifatida men savolga javob beraman. Birinchi sababi, nimagadir chiqishlarda ham rektorlar hisob kitob qilmay aytgan, bizdagi eng katta oliy ta'lim tizimidagi muammo ham mana bir oydan ko'p bo'ldi ishlab ko'rdim. Oliy ta'lim tizimini ko'pchilik juda boy tizim deb o'ylash. 132 ta oliy ta'lim muassasalaridan, endi davlat oliy ta'lim muassasalaridan atigi 34 tasi o'zini o'zi moliyalashtirib, o'zini o'zi ko'tara oladi. Boshqalarining ko'pi byudjetdan pul olib zararga ishlayapti. Chunki siz aytganingizdek shaxlar oshib ketdi. Saqlash xarajatlari. Endi kontrakt masalasida kelsak ham, endi men hozir aytaman, ba'zi ta'lim yo'nalishlari bor. Masalan, san'at ta'lim yo'nalishida bitta talabaning xarajati 23 million so'm. O'qish xarajati, chunki guruhlar kamayadi. O'qitish qimmat soha. Lekin kontrakt 5 million 700 ming. Hech bu narsa aytilmagan. Ikkinchi masala. Oshirilgan kontrakt hisobiga butun O'zbekiston bo'yicha barcha oliy ta'lim muassasalarining oshiqcha puli 2 trillionga yaqin. Shuni 1 trillion so'mi o'sha kontraktdan ko'rilgan zararni qoplashga ketyapti. Ya'ni xabarlaringiz bor, muhtaram prezidentimizni mana shu pandemik sharoitda kontraktlarni ko'tarmaslik, aksincha tushirish borasidagi ko'rsatmalari bu aholini farovonligini o'ylab, hozirgi ahvolini o'ylab 10% ga sharh oshganda ham biz oshirganimiz yo'q. Aksincha 10% tushirildi. Shuni hisobiga qarab 1 trillion so'm hozir, iqtisodchi tili bilan aytganda zarar qoplayapti buni. Bundan tashqari o'sha oshirilgan kontraktda o'qiydiganlarning o'zini xarajati 500 million. Bizning hisob-kitob bo'yicha 700 million atrofida butun O'zbekiston o'sha davlat oliy ta'lim muassasalari bo'yicha oshirilgan mablag' bor. Bu juda katta pul emas. Ba'zi bizni rektorlarimiz 100 milliard pulim bor, 120 milliard pulim bor deganda bular bir yil ichida hamma xarajatni nazarga tushgan. Shuning uchun byudjetdan pul berish ham keyin o'ylab ko'rilgan. A bu yotoqxona ijtimoiy soha obyekti. Bitta yotoqxona hozir 22,5 milliard. 400 o'rinli yotoqxonani qurish 22,5 milliardga tushadi. Endi mana 2 yaruslik qilib quriladigan bo'lsa, shuni maksimal 16,5 milliardgacha tushirish bo'yicha hozir loyihalar ishlab chiqilyapti. Bu birinchi sabab. Ikkinchi sabab, yana bitta narsani aytaman. Har bir rektor pul bo'lsa ham qurilish qilishga qo'rqadi. Bilasizmi nimaga? Administratsiyasida, rektoratida qurilishga mas'ul bo'lim bo'linma yo'q. Bitta texnadzor yollashni o'zi bo'lmaydi. Yaxshisi shu pulga teginmaydi. Qurdimi, javobgarligidan qo'rqadi. Men lekin uni tarafdori emasman. Hozir oliy ta'lim muassasalariga juda katta erkinlik berilgan. Bir xillar berilmagan deydi, yo'q, smetaga qo'ysa berilgan, lekin shuni qurmay turadiki, erta qursam tekshirish bo'ladi, qurilishni tekshiradi, mana shunaqa muammolar bor. Shuning uchun endi biz unga qarab turmaymiz. Mana shu subsidiya berib, o'zini hisobidan va subsidiya aralash holda qurish imkoniyati borlarni biz majburlaymiz. Kerak bo'lsa hozir prezidentimizning topshiriqlariga ko'ra 3 xil, 4 xil tipovoy yotoqxonalarni loyihasi ishlab chiqilish ko'rib chiqilyapti. Iqlimga qarab, joylashgan o'rniga qarab va arzonlashgan. Rektor shuni tanlaydi, chunki bitta yotoqxonani loyihasini qilish o'rtacha 1 milliard so'm. Agar tayyor loyiha bo'lsa, agar 1 milliardga u yutadi. Tayyor loyihani oladi, o'zida quradi. Shuning uchun juda ham to'g'ri savol berdingiz. Men tarafdoriman, mana balki men bu gapni aytmasligim kerak edi. Boshqa ijtimoiy vazirliklarga nomini aytmayman, berilayotgan pullarga havasim keladi. Oliy ta'limga ham endi shu berilishi kerak. Berilishi kerak bu narsa. Va bu bo'yicha davlatimiz rahbari o'sha tegishli ko'rsatmalarni berdilar. Ikkinchi masala, juda ham dolzarb masalani ko'tardingiz. Mana kunni kecha ijtimoiy tarmoqlardan o'zingiz ham menimcha o'qidingiz, ommaviy axborot vositalaridan favqulodda yig'ilish o'tkazildi. Mana shu voqealardan keyin haqiqatan ham juda katta muammolar bor. Kontingent ko'paygani hisobiga biz talabalarni o'quv jarayoni bilan bo'lganmiz. To'garak qilaylik, sport musobaqa qilaylik, lekin tan olish kerak, aksariyat rektorlar ta'lim muassasalari talabani o'quv jarayonidan keyin hayoti bilan qiziqmagan.
Bunu nimadan bilish mumkin? Mana men 1 soat 15 minutlik yig'ilishim ijtimoiy tarmoqlarga chiqib ketdi. Ichki yig'ilishim u men. O'sha yerda aytilgan 60% rektorlar guruh murabbiylarini ustama pulini bermagan. Qonunchilikda bor, qonunosti hujjatda. Byudjetdan tashqari mablag'lari hisobidan smetaga qo'yib Haligi rivojlantirish jamg'armasidan emas, smetasiga qo'yib 25% gacha guruh murabbiyiga pul berish vakolati bor. Xuddi o'zini cho'ntagidan berayotganda eskicha fikrlashda bu. Guruh murabbiy sifatida pul bermay ishlatish. Bu bozor sharoitiga qanchalik to'g'ri keladi? Guruh murabbiyi kuniga 2 ta talabani agar uyiga borganda edi, 5 barmoqday bilardi, qayerda yashayapti siz aytgandek. Mana shu holatda ham ko'rilyapti, bolalar shunday yelkasiga tegib uxlagan. Maydon kichkina. Ikkinchi tomoni bor, endi biz buni ham yo'lga qo'yamiz, ota-onalar mas'uliyatini oshirish. Har qanday holatda bo'lishidan qat'iy nazar, baribir menimcha 9 oy yuragini tag'ida ko'tarib yurib, 18-20 yoshgacha voyaga yetkizgan ota-ona shaharga kelib, hozir transportda muammoga bir bolasi yashayotgan joyda bir ko'rib ketish kerak. Ana siz biz ham ijaraga turgan vaqtlarimiz bo'lgan. O'sha ijaraga turgandagi buvilar bizga tarbiya bergan. Ustozlarimiz keyin ham ularni xonadoniga olib borgan. Xabar ola shunda. Hozir men o'ylayman qanchalik to'g'ri talaba bilan ijara beruvchi ikkita nochor o'rtasidagi shartnoma deb baholadim men. Ijaraga beruvchi ham agar juda badavlat boy bo'lsa, u tadbirkorga boshqaga ijaraga beradi. Talabani shu 150-200 mingi bilan agar u ham kunni ko'raman deyaptimi, uni sharoiti ham aksariyatini yaxshi bo'lmaydi. Shuning uchun ham siz to'g'ri aytayapsiz, unga mol-mulk solig'i, nafaqat ijara shartnomadan pul olish yoki shartnomani qiyinlashtirish. Hozir talaba bilan munosabatga kirsa, boshqa kvartiraga qochib ketib qolyapti. Hali aksincha siz aytganda, agar jismoniy shaxslardan undiriladigan mol-mulk va yer solig'idan imtiyoz berilsa, talabani boshqalar ham olishdan manfaatdor bo'ladi. Buni albatta ko'rib chiqamiz. Rahmat. Rahmat. Hurmatli yig'ilish ishtirokchilar, reglamentga amal qilishlaringizni so'rayman. Savol beruvchilar juda ko'p. Savol uchun so'z Ibragimov Muxtor Mahmudovichga, O'zbekiston Liberal Demokratik Partiyasi fraksiyasi a'zosi. Marhamat. Matlubov Ilyasovich, hurmatli yig'ilish ishtirokchilari, men avvalambor Qodir Hamidovichga o'sha mazmunli axborot uchun katta rahmat aytmoqchiman. Ko'p savollarga javob oldim. Haqiqatan ham oliy ta'lim tizimida keyingi paytlari ko'p yo'nalishlarda, masalan, normativ huquqiy asoslar bo'ladimi, moddiy texnik bazalar bo'ladimi, yoki professional o'qituvchilarning kasbiy va ilmiy salohiyati masalasi bo'ladimi, o'quv jarayonini tashkillashtirish va ta'lim sifatini oshirish masalasi bo'ladimi, xorijiy OTMlar bilan oliy ta'lim muassasalari va ilmiy tadqiqot institutlari bilan hamkorliklarning kuchayishi masalalari, talabalar uchun zamonaviy sharoitlarning yaratilishi, professor o'qituvchilar uchun ham imkoniyatlarning ko'payishi bo'yicha juda katta ijobiy ishlar ishlanmoqda. Hatto mana hozirgi davrda nodavlat va davlat xususiy sheriklik asosida oliy ta'lim muassasalarini tashkil qilish masalalariga ham huquqiy asoslar bo'ldi. Buni yana shuni aytmoqchimanki, o'tgan yili qabul qilingan ta'lim to'g'risidagi qonun ham oliy ta'lim tizimini juda keng rivojlanishiga imkon yaratib beradigan qonun bo'ldi. Shu bilan birga OTMlar qamrovini oshishi bilan hozir aytildi, demak talabalar turar joylarga bo'lgan ehtiyoj ham juda keskin oshdi. Men endi viloyatlardagi o'rtacha taqsimlasam, hozir talabalar soni deyarli 3 barobar, 3.5 barobar oshdi har bir oliy ta'lim muassasalarida keyingi davr, keyingi 3-4 yilda. Ya'ni o'rtacha 20-25 ming talaba o'qiydigan bo'lsa, 1.200-1.5 mingta talabalar turar joyda o'rin bor. Buni tan olishimiz kerak, bu sohada ishlaydigan ishlarimiz ko'p. Shuning uchun men hozir bu men savollarimga qisman javob oldim, rahmat. Lekin men savolimni bevosita fraksiyamiz nuqtai nazaridan kelib chiqib aytmoqchiman. O'sha yotoqxona va ijtimoiy uylarni talabalar uchun qurganda, demak, tadbirkorlar faoliyatiga keng yo'l ochish maqsadida qurilayotgan yotoqxonalar va talabalar turar joylarini tadbirkorlarga imtiyozli kreditlar asosida mablag' ajratish orqali davlat xususiy sheriklik asosida ijtimoiy uylar barpo etish maqsadi bo'lmaydimi degan savolni nimani taklifni aytmoqchi edim. Hozir bu qisman aytildi, lekin ularga qandaydir ijtimoiy ularga imtiyozli kredit asosida davlat tomonidan yordam berilsa. Ikkinchidan yana ikkinchi savolim shundayki, hozir aytib o'tildi qisman, bu savol ham har bir oliy ta'lim muassasasining byudjetdan tashqari mablag'lari bor.
taxminan endi 200 o'rinlik har yili yoki 400 o'rinlik talablar turajoyini qurish imkoniyati bor. Lekin bu jarayonni tashkillashtirish hozir ham aytib o'tildi, juda murakkab. Ayrimlarga mana qat'iyatlik yetishmasa, ayrimlarda o'sha tashkiliy masalalarda, moliyaviy masalalarni tashkil qilishda qiyinchiliklar uchrashadi. Vazirlik tomonidan mana shu jarayonni soddalashtirish masalasi va tahliliy har yili yakuniy masalasi bo'yicha savolni bermoqchi edim. Rahmat. Katta rahmat. Muhtar Mahmudovich, katta rahmat. Siz savolingizga javob berishdan oldin aytmoqchi edim. Kimga yoqadi, kimga yoqmaydi, lekin men shu favqulodda majlisda men bir taklifni berdimki, siz aytgan o'sha xususiy sektor ochayotgan oliy ta'lim muassasalar kerak bo'lsa xorijiy oliy ta'lim muassasa ochayotganda ham inspeksiya, uni akkreditatsiya qilishdan avval faqat o'quv bino, laboratoriya sharoiti emas, talabalar turar joyi bor yo'qligi ham e'tibor qaratish kerak. Chunki hozir Yunusoboddagi holatda 2 nafari xorijiy oliy ta'lim muassasasi talabalari yetishmaydi yotoqxona. Endi ochuvchilar yangidan xususiy ochsa ham, bu biz vazirlik buni qo'yamiz, albatta o'z tomonimizdanki yotoqxona ham bormi yo'qmi kampusida. 2 yildan keyin quraman, 3 yildan keyin quraman bilan ish bo'lmaydi, chunki xalq farzandini bir kuni ham bu kun bu. 2 yilda bu 700 kundan ko'p kun bor. Shuning uchun buni qo'yamiz. Ikkinchisi mana shu davlat xususiy sheriklik asosida kredit bilan kreditdan imtiyoz berib qurdirish. Men agar o'zimni pozitsiyamni aytadigan bo'lsam, o'zi qarz olgan tadbirkor ijtimoiy majburiyatni bajarmaydi. U o'zidan orttirsagina davlat xususiy sheriklik asosida unchalik foydasini ko'zlamagan obyektni qurishi mumkin deb o'ylayman. 18 yilda ham o'zini oqlamas ekan talabalar turar joyi. Agar talaba 120-130 mingdan to'lagan taqdirda ham bitta joy uchun. Shuning uchun u kredit hisobiga qursa, imtiyozli nima bo'lishi mumkin? O'sha qayta moliyalash stavkasi bilan berilishi mumkin aytaylik, 14% bilan. Undan ham kamaytirish mumkindir, lekin kreditni ma'lum bir foiz bilan qurilgan talabalar turar joyidan tadbirkor foyda ko'rmaydi. Tadbirkor baribir birinchi o'rinda manfaatini ko'radi. Biz tadbirkorning manfaatini deb tadbirkorning zimmasiga hammasini ham yuklash men tarafdori emasman. Talabalar turar joyi qurishni oliy ta'lim muassasasini o'zi zimmasiga olish kerak va albatta bunga byudjetni yordami kerak bo'ladi. Tushunaman, hozir byudjetdan pul so'rash oson, lekin u ham rezinka emas, ko'payib ketavermaydi, lekin albatta kerak bu. Tadbirkorda bitta yo'li bor buni, hostellarni ko'paytirish mumkin. Bitta yo'li bor, hozir yana shunday hozir strukturaga biz o'zgartirish kiritmoqchimiz. Rektoratda, universitet administratsiyasida talabalarga turar joy topib beradigan bo'lim och. Uy bor degan hozirgi platformalar bor, uy sotilishi bo'yicha endi talabalarga uy topib beradigan platforma qilib shunga biz ko'mak beramiz. Chunki biror davlatda oliy ta'lim muassasasi 100% talabalar turar joy bilan talabalarni ta'minlash nimasi erishmagan ko'rsatkichiga. Baribir ijaraga turadi, tashqarida turadi. Mana shu narsaga biz yordam berishimiz kerak va ijaraga beruvchini ham minimal majburiyatlarini belgilab berish kerak. Buni guruh murabbiylari, dekanlar, oliy ta'lim muassasalari rahbariyatlari, kerak bo'lsa vazirlik nazoratga olishi kerak bo'ladi. Rahmat. Rahmat. Savol uchun so'z Akram Abdumalik Abdumutalovichga, Milliy Tiklanish Demokratik partiyasi fraksiyasi a'zosi. Assalomu alaykum, hurmatli universitet, hurmatli deputatlar. Haqiqatda bugungi hukumat soati juda ham dolzarb masalaga bag'ishlangan. Men o'zim ham 90-chi yillarda talaba bo'lganman. Va o'sha paytda talabalar turar joyda turishdan ko'proq chekinardi. Ijaraga borishga harakat qilardi, nimagaki talabalar turar joyda yaratilgan sharoitdan ko'ngli to'lmaganligi uchun. Mana so'nggi yillarda sharoitlarning yaxshilanishi natijasida talabalarimiz talabalar joyiga qaytyapti. Haqiqatda uydagidek sharoitlar qilib berilyapti. Birinchi sabab bo'lsa, ikkinchi sababi shu ijaraga qo'yuvchilar ko'p holatlarda talabalarni ijaraga olishdan o'zini cheklashga harakat qiladi. Shuning uchun ham bugungi kundagi mana shu dolzarb masalalarni yuzaga chiqishi ham, ham o'lim holatlarini qayd etilishi ham qaysidir ma'noda qayg'uli holat. Shundan kelib chiqib, men bir ikkita savollarim ham takliflarim bor edi.
Mana siz o'sha vazirlikni apparat yig'ilishini haqiqatda ijtimoiy tarmoqlarga tarqalganini aytib o'tdingiz. Haqiqatda men bundan ham tanishib chiqdim. Haqiqatda viloyatlarga borganingizda mavjud talabalar turajidagi holatlarni ham tanqid qilib o'tdingiz. Xo'p, buni sabablari nimada? O'sha joyda rahbarlarni mana shu talabalar turajidagi e'tibor bermagan asosiy sabablari. Ikkinchisi, ana qizlarni ko'p talaba qizlarimizni oxirgi paytda himoya qilyapsiz. Bu albatta tahsinga loyiq va talaba qizlarni, talaba yigitlarni bir qavatda yotmasligi masalasi bo'yicha takliflaringiz ham ilgari surdingiz. Bu qanday amalga oshirildi bugungi kunda? Ikkita savolim. Keyingi takliflarim moddiy texnik bazasini mustahkamlash. Men yaqinda Toshkent shahridagi Pedagogika universitetining talabalar turar joyida bo'ldim. Haqiqatan yaxshi sharoitlar yaratilgan, lekin bugungi kunda mana shu vaqt o'tgan talabalarni zaharlanishi tashxis qo'yilayotgan paytda o'sha yerda oziq-ovqatlar saqlash uchun xatiniklarning yetarli emasligini ham kuzatdim va o'yladimki, bu yerda ham o'sha maishiy texnika vositalarini ta'minotni oshirish masalasi. Shuningdek, murabbiylar masalasi bo'yicha juda ham to'g'ri fikr aytib o'tdingiz. Hozirgi paytda ko'pgina oliy ta'lim muassasalarida berilmayapti. Buni berish kerak va buni nazoratga olishingizni so'ragan bo'lar edim, chunki shunaqa talab qo'yamiz o'qituvchilarga. Ular mashg'ulot olib borsinmi? O'z ustida ishlasinmi? Ilmiy ish qilish kerakmi yoki yana borib ijaraga kirishdim. Demak, manfaatli bo'lish kerak uchun. Buni albatta nazoratga olishingizni so'ragan bo'lardim. Keyin o'sha agar talabalar turajiga boradigan bo'lsa, ayniqsa o'sha Nizomiddin Toshkentdagi Pedagogika universitetining talabalar turajida ko'rdim. Talabalarga yaratilgan sharoitlar bilan birga talabaga borganda birinchi kutiladigan odam kim? Bu o'sha turar joyini qorovuli. Qorovuliga katalogdan joy qilib berishgan. Aksariyat joylar yoshi katta odamlar bu lavozimda ishlaydi. Armiyada ham askarlar uch soat post turgandan keyin dam olardi. Lekin bular kuni bilan ishlaydi. Hatto kechqurun soat 10 dan keyin soat 4-5 gacha kechasi sal oyog'ini uzatib yotish imkoniyati bo'lishi kerak, lekin xuddi askarlarning qiyin holatga solib qo'yishgan. Shuning uchun ham buni ham o'rganishingiz so'ragan bo'lar edim. Rahmat. Rahmat. Abdumalik Abdumutalovich, katta rahmat. Birinchisi sharoit masalasi. Haqiqatan ham hozir oliy ta'lim muassasalaridagi talabalar turar joyida sanuzillar, oshxonalar hammasi ichkariga kiritilib, sharoitlar qilinib, ayniqsa yangi qurilganlarda sharoitlar shunchaki, o'zimiz faoliyat ko'rsatganda ham nufuzli oilalarning rahbarlari telefon qilib iltimos qilardi, ijaradan bolamiz yotoqxonaga o'tsin, nazorat bor deb. Haqiqatan men yashirmayman. Termiz davlat universitetida ishlaganimda nafaqat etaji, nafaqat korpusi, kampusi alohida edi. O'g'il bolalar bilan qizlarni kampusi alohida edi. Shuning uchun ham ko'pgina ota-onalar farzandini shu yerga turishini so'rar edi bizdan. Tinch. Ikkinchi masala, talabalar turar joyiga turish o'zi xalqimizda bir yaxshi naql bor. Hali eti sizniki, suyagi bizniki degan. Talabaga shunaqa yondashuv bo'lsa, yotoqxonani nimasi yaxshi? U yerda axborot resurs markazini soat 10 gacha ishlatib qo'yilsa, u bu yerdan foydalanadi. Sport majmualari bor, foydalanadi. Tikuvchilik xonalari bor, foydalanadi. 5 tashabbus doirasida hammasi aksariyat yotoqxonalarda qilib qo'yilgan. Lekin sizni yana savolingizga qaytamiz. Savolda ikkinchi savoli, ba'zi olisiz tanqid qilgan oliy ta'lim muassasalarida shuni bo'lmasligiga nima sabab? Shaxsan rektorning e'tiborsizligi. Shaxsan oliy ta'lim muassasasi rahbarining shu yotoqxonaga kirmasligi. Boshqa sabab yo'q. Har qanday oliy ta'lim muassasasi pul topa oladi, chunki talabalar turar joyida yashayotgan talaba oliy ta'lim muassasasining o'zining hisob kitobidan kelib chiqib, oz bo'lsa-da pul to'laydi. 50 ming to'laydi, 80 ming to'laydi, oyiga to'laydi, arzimas pul. Lekin o'sha pulini o'ziga sarflasa ham hamma jihozini qilib qo'ysa bo'ladi. Chunki elektr energiya boshqa xarajatlar asosiy hisobdan to'lanadi. Faqat va faqat oliy ta'lim muassasasining rahbari, endi men hozir aytmayman, ijtimoiy tarmoqlarga yana chiqib ketsin, noto'g'ri talqin bo'lmasin, men bitta talabalar turar joyiga borib yotdim bir kecha. Butun talabadan hamma sir asrorni so'rab oldim. Dars bir kecha ikkalamiz bitta xonada tunni tongga ulab suhbat qilib chiqdik. O'sha ovqatidan yedik, o'zim nimadir olib keltirdim. Suhbat qildik, sanuzillarni ko'rdim. Endi dunyo muammoda. 40% darslardan norozi talaba masalan. Bugungi mavzu emas lekin. Jami o'qituvchilarning 40%ini berayotgan bilimidan norozi. Sanadi, nima muammo, qanday muammo? Bu bir katta muammo. Talabalar turar joydagi muammo. Haqiqatan ham men uni bir yuzaki aytmadim. Nima uchun talabalar turar joyiga o'sha 4 million, 5 million turadigan avtomat kir yuvish mashinkalari turmasligi kerak? Pul to'lab qo'yibdi-ku bola.
Nega qizlarimiz shundan foydalanishni o'rganmasdi kerak? Yo'q. Hali ham shu nomiga qilib qo'yishgan, qizlar tashqarida kiryuvadi, tashqarida yoyadi. Uni ish qancha xarajat ham emas, e'tibor kerak faqat. Oliy ta'lim muassasasining shaxsan rektori javobgar bo'lgan. Keyingi masala haqiqatan ham talabalarga mana kecha men O'zbekiston Islom akademiyasiga borib 3 soat men vaqt topa oldim shunga borib butun faoliyatni o'rgandim. Qarang guruh murabbiylari nima qilyapti? 4 ta nonni olyapti-da ijaraga turgan bolani uyiga boryapti. Obdon suhbat qilyapti. Bir qog'ozga yozib beryapti. Mana bu profilaktika nazirini telefon raqami, bu mahalla raisining telefon raqami, bu kuratorni. Ish yerdan ota-onasiga telefon qilyapti kurator. Endi men aytmoqchi emasman. Universitetda o'qiydigan talabaga ota-onalar maylis qilish kerak deb. Endi u yoshda emas, mustaqil u. Lekin ota-onasiga bir telefon qilib, rahmat sizga. Bolangizda yashash sharoitlarini ko'rdik, juda ozoda, toza ekan deb qo'ysa, ota-ona buyerdan bir gaz bo'yi o'sadi. Mana shunaqa agar bilasizmi nima demoqchiman? Hali ham bizda professor o'qituvchilar hali masalani bir tomoniga e'tibor berishadi. Ustoz otangdek ulug' qismiga e'tibor beradi. Talabaga farzandday mehr qo'yishni o'ylab ko'rmayapti-da hozir. Buni ko'p obyektiv subyektiv sabablar bor. Agar shu munosabatni shakllantirsak, mana unday holatlar endi taqdirot deymiz-u, lekin bilmadim, bo'lmasdi menimcha. Xabarlashib tursa, ko'rib tursa sharoitini ota-ona bilan telefonda bo'lsa ham bog'lansa agar bu kontingent ko'payib ketdi deb ta'lim muassasalari rahbarlari aytishadi. U har bir 25 tasiga bitta guruh murabbiyi bor-ku. Murabbiyni pulini berib ish talab qilsa bo'ladi-ku. Men o'zimni muammomni o'zim hozir darsxon qilganim, men buni hammasini tartibga olaman. Qaysi oliy ta'lim muassasasi shu guruh murabbiy pulini bermasa, vazirlik fondidan biz pul beramiz. Lekin u pulini olish kerak, shu pulni oqlab ishlashi kerak bo'ladi. Endi qiz bolalar, o'g'il bolalar turishi masalasida barcha oliy ta'lim muassasalarida bitta bino bo'lsa ham, xoda alohida, kirish yo'lakchasi alohida qilindi, qavati alohida qilindi. Bu hamma tomonlama endi hamma tomonlama to'g'ri-da bu. To'g'ri tushunish kerak. Ular erkin yuradi, qiz bolalar ham erkin darsini tayyorlaydi, ma'naviyat xonasi bo'ladi. Gimnastika bilan shug'ullanadi, besh tashabbus bilan shug'ullanadi, o'g'il bolalar ham o'zi shug'ullanadi. Suhbat, debatlar hali tashqarida, axborot resurs markazida, sport maydonchalarida muammo yo'q-ku. Lekin yotoq, talabalar turar joyida bir qavatda bo'lishi, men shu pozitsiyamda turaman va buni joyiga qo'ydiganmiz. Ikkinchisi mana bu majburiy mehnatga tenglashtirgan masalamiz bo'yicha ham buyruq chiqardik. Volontyorlik, tarjimonlik, gidlik faoliyatidan tashqari o'z xohishi bilan birorta bunaqa tadbirlarga chaqirish mumkin emasligi to'g'risida buyruq imzolangan. Rahmat. Rahmat. Endi so'z Varis Maqsuda Azizovnaga, O'zbekiston Xalq Demokratik partiyasi fraksiyasi a'zosi. Marhamat. Assalomu alaykum, hurmatli majlis qatnashchilari. Biz bugun meni bilishimcha kelajagimizni muhokama qilyapmiz. Biz qanday davlat yaratamiz va bu davlatda qanday insonlar yashaydi, maqsadlari nima bo'ladi? Chunki mana oxirgi 4 yilda biz yangi O'zbekistonni quramiz deb katta bir maqsadni qo'ydikki, mana shu O'zbekistonni kim quradi? Demak, biz kimni bugun oliy ta'lim muassasalarida qanday tarbiyalayotgan bo'lsak, ana shu insonlar bizni kelajagimizni yaratadi. Hammamiz guvoh bo'lib turibmiz, oliy ta'limda inqilobiy o'zgarishlar bo'layapti. Bu o'sha nogironlarga o'qishni yaratilishi, kam ta'minlangan qizlarimizga kvotalar berilishi, umuman oliy ta'limdagi o'quv programmalarini optimallashtirilishi, ulardan zarur va nozarur fanlarni bir ajratilishi degan bir juda katta bir o'zgarishlarga hammamiz guvoh bo'ldik. O'ylaymanki, mana bu yetishtirayotgan kadr mutaxassislarimizning sifatiga juda katta bir ijobiy ta'sir qiladi. Lekin yana shu joyda bir savol chiqadiki, biz nafaqat ilm yoki bilim berib maxsus bir yetuk kadrni tayyorlaymiz. Biz mana shu bolamiz yashayotgan sharoitni o'zi uni shakllantirib qo'yiladi. Unga qilinayotgan munosabat, u ko'rayotgan, o'ziga bo'layotgan munosabatga nisbatan bola shakllanib qoladi. Ya'ni men nima demoqchiman? Murojaat bo'ldi, aniq familiyasi bor, joyi bor, lekin opa iltimos aytmang, bosim bo'ladi deb iltimos qilinganligi uchun aytmayman. Birinchi bosqich talabalari yakshanba kuni qo'shimcha mablag' topish uchun ishga chiqishgan.
ular o'sha kirish vaqtidan kech qolishgan va natijada o'sha komendant deymizmi, qorovul deymizmi, yotoqxonaga kirgizmagan birinchi kurs talabalari. Ertasi kelishganda ertasiga ham kirgizishmagan. 3 kun bolalar, 3ta bola ko'chada qolgan. Ular salonda yotib ko'rgan, qayerdadir yotib ko'rgan, keyin ota-onalariga aytishmagan, axir ota-ona xabar topib yetib kelgan va ularni murojaat qilingan. Qattiq gap gapirilgan, ota-ona ketgandan keyin bolalarga ta'ziq boshlangan. Bugungi kunda shu bolalar o'sha amakisi o'zi ijarada turar ekan, shuni xonadonida yashashayapti. Men o'rganganim bo'yicha har birta oliy ta'lim muassasasidagi shu talabalar turar joyini alohida nizomi, har biriniki alohida ekan, alohida yo'riqnomasi bor ekan. Bugun mana shuni umumlashtirgan holda, barcha huquqlarni bir mo'tadil shaklga keltirgan holda umumiy huquqiy bir asos yaratish vaqti kelmadimi? Yoki bo'lmasam o'sha bolalarimizni mana bolalarimiz qo'shimcha ish ishlaydi yoki qo'shimcha o'qishga boradi. O'sha yotoqxonaga kirish chiqish darajasini bir o'ylab ko'radigan vaqtimiz kelmadimi? Maqsad bolani ta'ziqsiz va bir qo'rqoq mutaxassis emas, balki o'zining huquqini tanigan yaxshi kadrni tayyorlashni maqsad qilib qo'yganmiz. Rahmat. Rahmat. Maqsuda azizimni juda bir og'riqli nuqtaga tegindingiz. Men hozir ham gapimni ma'nosida shu bor ediki, hali ustozlarni aksariyati o'zini ustozday his qila olmayapti. Qarang, bu adovat. Ilmi talib talabaga nisbatan adovat. Bu yerda yoshlar masalalari bo'yicha dekan o'rinbosari bor, guruh murabbiysi bor. Ularni aralashuvi bilan o'sha vaqtning o'zida u hal bo'lishi kerak edi. Ya'ni kechikib keldimi, o'sha payt ular chaqirilishi kerak edi, muhokama qilinishi kerak edi. Boringki, qandaydir chora ko'rilishi kerak edi o'sha qonun doirasida, lekin bolani ko'chaga qoldirish bu jinoyat bu. Shu kuni qayerga bordi, qayerga yotdi, musofir u. Agar xo'p desiz, menga o'sha bersangiz, o'sha ma'lumotlarni, ega kesimi bor deyapsiz, bunga chora ko'rib, buni bir muhokama qilamiz. Ikkinchisi, juda ham to'g'ri aytdingiz. Har bir oliy ta'lim muassasasini bu bo'yicha o'zini nizom bor ekan, to'g'ri. Oliy ta'lim muassasalariga biz akademik mustaqillik berilgan, ko'pgina yo'nalishlar bo'yicha, faqat moliyaviy emas, boshqa sohalar bo'yicha. Ikkinchi yana bir qiziq, men endi balkim hali kirishmagandirman ishga, balkim sizning yordamingiz kerak bo'lar bu bo'yicha. 24 ta vazirlik idoraga qaraydi oliy ta'lim muassasalari. 24 ta. Mana kuni kecha bitta oliy ta'lim muassasasiga rahbar tayinlangan, men bilmayman. Men Facebookdan o'qidim buni vazir sifatida. Hatto bir kelishish, bir suhbatga yuborish yo'q, chunki u boshqa vazirlik tasarrufidagi oliy ta'lim muassasasi. Menimcha bu qanchalik to'g'ri bu? Ikkinchisi, siz hali yotoqxonalarni nizom haqida gapiryapsiz. Oliy ta'lim vazirligi 2004-yilda tasdiqlangan nizom bilan ishlar ekan. O'zi oliy ta'lim vazirligining o'zi 2004-yildagi nizom bilan ishlaydi. Balkim o'ta mukammal deb o'ylashimiz mumkindir, lekin qancha o'zgarish bo'ldi undan keyin. Kvota deyapmiz, ta'lim shakllari o'zgardi, undan keyin sirtqi yo'qoldi, yana paydo bo'ldi, kechki bo'ldi, masofaviy ta'lim paydo bo'ldi. Qancha o'zgarish bo'ldi? Mana bu siz aytganda bu ham masala. Shuning uchun ham balkim men hozir bugun bu yerda o'zimni vazirday tutmagandirman. Parlament institutini ta'siri bu. Mana shu ertalab uyqudan uyg'onganda uy issiqligini his qilib shukrona keltirganda darhol xayolimga talabalar keladi. Bu men yaxshi ko'rinish uchun aytmayapman bu gapni. Yotoqxonada harorat qanday ekan? Ko'mir bilan isitilayotgan yotoqxonalar ham bor. Isitilmayotgan yotoqxonalar ham bor. Xas boshlash bilan ovora elektr. Issiqlik tizimi yaxshi ishlamaydi deganlari ham bor. Shuning uchun biz aytayapman-ku, vakolat yetarlicha berilgan davlatimiz rahbari tomonlaridan, hukumat tomonidan. Menimcha muddatlari ham keldi. Ba'zi rektorlarga nisbatan keskin choralar ko'riladi, taqdimnomalar berishni men boshladim. Hukumatga taqdimnomalar kiritamiz faoliyati bo'yicha. Agar xalqni farzandiga prezidentimiz o'z xalqlariga bergan mehrlariday mehr berib ishlamagan rektor, men tushunmayman u qanday faoliyatini davom etkizadi. Yana bir og'riqli nuqtalar bor, balkim keyingi parlament soatigacha hal bo'lmasa men o'zim ko'taraman bu masalani. Oliy ta'limni qabuldan butkul tozalash kerak.
asosiy qabul yaxshi bo'ldi deganimiz bilan ba'zi bir nuqtalar bor hali. Uni pastdan turib o'zimiz ham his qilganmiz. Hozir o'zimiz bu bilan shug'ullanamiz, ko'ramiz. Bo'lmasa keyin parlamentga o'zimiz taqdim qilamiz, buni joyiga qo'yish kerak bu masalalar. Rahmat. Rahmat Abduqodir Hamidovich. So'z Yusuf Navrozbek Muhammadjonovichga Ekologik partiya fraksiyasi a'zosi. Marhamat. Rahmat. Avvalambor assalomu alaykum, hurmatli vazir, hurmatli deputatlar. Yuqorida mana vazirimizni hisobotlarini eshitdik. Aynan mana shu bugungi kunda oliy ta'lim muassasalarida tahsil olgan talabalarni turar joylar bilan ta'minlash borasida amalga oshirayotgan ishlar yuzasidan. Haqiqatan bu borada qilinadigan ishlar juda ko'p. Mana o'zingizni hisobotingizdan kelib chiqib aytmoqchimanki, vazirlik tomonidan talabalarni yotoqxonalarga bo'lgan ehtiyojini qondirish maqsadida har bir talaba bilan alohida ishlash tizimi orqali oliygohdagi yangi tuzilmalardan foydalanish belgilanganligini aytib o'tdingiz. Bunda har bir oliy o'quvdagi rektorlar tomonidan yotoq joylarini ijaraga beruvchi xonadonlar bilan yakka tartibda ishlarni olib borish belgilangan. Bunday xonadonlarni ana shu rektorlar o'zlari bo'yniga olganki, sanitariya va yong'in xavfsizlik normalariga rioya etilishi, bundan tashqari inson hayotiga xavf tug'diruvchi manbalarga alohida e'tibor berish masalalari aynan mana shu oliy o'quv direktorlari bo'yniga yuklatilgan. Savolim quyidagicha: bu borada olib borayotgan ishlar to'laqonlik amalga oshirilyaptimi har bir oliy o'quv kesimida? Bu vazirlik tomonidan to'liq nazoratga olinganmi? Bugungi kungacha qancha talaba ijarada turibdi? Yotoqxonada turganda bildik, o'zini xonadondan qatnayotgan talabalar ham bor. Lekin bu borada aynan mana shu ish, mana shu belgilangan tuzilma orqali qancha talabalar statistikasi bor? Ikkinchi savolim, bugungi kunda ijarada yashayotgan talabalarning yashash xavfsizligiga ziyon yetgan holatlar yuzasidan oxirgi 2 o'quv yilligini statistikasi mavjudmi? Ularni tahlil qilib ko'rildimi? Soni qancha, o'sishmi yoki kamayishmi yoki bu qanday sabablarga ko'ra ko'proq ana shunday salbiy oqibatlar yuzaga kelib chiqyapti? Ana shu yerda turgan talabalar o'rtasida noxush holatlar kerak bo'lsa, mana kuni kecha kuzatdik, o'lim holatlarga borish masalasi. Ularga nima sabab ko'proq bo'layotgan? Nechta oliy o'quv yurtlari rektorlari bu borada mana shu bo'lgan holatlar bo'yicha rektorlar o'zlarining munosabatini bildiryapti. Biz kuzatdikki, hali biror oliy o'quv direktori o'zining munosabatini bildirib, ommaviy axborot vositalarida chiqmadi. Siz o'zingizni hisobotingizda aytib o'tdingizki, aynan mana shu oliy o'quv direktorlari faoliyatidan qoniqmaganligingiz. Ayniqsa mana shu o'quv jarayonidan keyin ular talabalar yotoqxonalariga ketgandan keyin yoki o'zini ijara turuvchi uylariga ketgandan keyin uni hayoti bilan qiziqmayotganlik holatlar. Albatta bu ta'limdan keyingi hayoti ham muhim talabani, chunki biz ertaga mana shu sohani yetuk mutaxassis chiqish uchun har bir minuti hayoti bizni e'tiborimizda bo'lishi kerak. Aynan bu borada vazirlik tomonidan ishlamayotgan rektorlar faoliyatini tubdan o'zgartirish borasida qanday ishlarni rejalashtiryapti? Siz aytdingizki, chora ko'rish vaqti keldi. Mayli, chora ham ko'rish kerak, lekin o'zingizlarning inisiativa tashabbuslar bilan qanday bir yangi tizimlar yaratmoqchisizlar? Aynan mana shu ta'limdan keyingi hayot talablari. Rahmat aytdim. Rahmat. Haqiqatan ham Navrozbek Mo'minjonovich to'g'ri ta'kidlab o'tdingiz. Har bir talabaga alohida yondashuv. Hozir shunday yangi tizim ham o'ylab ko'rilyapti. Shu guruh murabbiyligiga yangi shtat joriy qilib, ular faqat shu ish bilan shug'ullansa-da, ya'ni faqat talabani dars va o'sha oliy ta'lim muassasasidan keyingi hayotini o'rgansa, qayerda yashayapti, qayerga boryapti, nima uni psixologik holati qanaqa, kayfiyati qanaqa, nima uchun bu gapni aytyapti. Mana endi oliy ta'lim muassasasiga ishlagan hamkasblarimiz ham hozir deputat sifatida faoliyat ko'rsatyaptilar. Biz universitet o'qituvchisidan nimalarni talab qilamiz? Birinchidan, 1 stavka, 1.25 stavka sifatli dars o'tishni talab qilamiz undan. Albatta kuniga 2-3 juftlik dars o'tish uchun 4-5 soat tayyorgarlik bo'lishi kerak. Biz o'quv protsessini undan talab qilyapmiz. Ikkinchi, ilmiy ishni talab qilyapmiz undan. Doktorlik dissertatsiya yozmasang ishdan ketasan deyapmiz qo'pol qilib aytganda. Bu o'qituvchi yana ilmiy ish qilishga ham majbur, bo'lmasa
yuqori yaxshi haq to'lanadigan ishidan ajralib qoladi. Bu ilmiy yo'nalishda. Uchinchisi endi bunga biz guruh murabbiy sifatida dars jarayonidan keyin ijaraga turgan uylarda xabar olib, uni o'rganish, u bo'yicha monitoring qilishni ham zimmasiga yuklayapmiz hozir. Masalaga bu tomondan ham yondashishimiz kerak. Shuning uchun hozir yana bitta yo'li hozir bu ko'rib chiqilyapti. Umuman guruh murabbiyligiga masalan 25 ta emas, 50 ta yo undan ko'proq talabaga bitta alohida dars o'tmaydigan professional murabbiyni ishga olib, oylik berib, o'shaligi beriladigan ustamani yig'ishtirib, hammasini jamlab bunga berish hisobiga yuklash. Endi sanitariya, yong'in xavfsizligi masalalarini aytayapmiz. Haqiqatan ham bu maqtagulik darajada bo'lmagan, nazoratga olinmagan oxirgi voqealar ham shundan dalolat. Lekin hozir biz Ichki ishlar vazirligi, Favqulodda vaziyatlar vazirligi, mahalla oliy ta'lim vazirligi birgalikda qo'shma qarorni biz bugun imzoladik. Endi nafaqat oliy ta'lim vazirligi, barcha vazirliklar va tasarrufida oliy ta'lim muassasalari bo'lgan vazirliklar ham bu qo'shma qarorni bugun imzolayapmiz. Biz faqat oliy ta'lim emas, barcha mutasaddilar, ichki ishlar, favqulodda vaziyatlar buni shaxsan nazoratga olinadi. Endi raqam so'radingiz, hozir bizdagi ma'lumotga ko'ra 107 ming nafar ijaraga turuvchi talabalar, menimcha bundan ko'p bo'lishi mumkin. Bizdagi raqam 107 ming bu juda katta ko'rsatkich. Va lekin hozir jiddiy topshiriq olgan oliy ta'lim muassasalari rektorlari ishchi guruhlar tuzgan holda, kichik ishchi guruhlar tuzgan holda hozir talababay mahallalarda yurib talababay yurish boshlandi. Masalan, men hozirgina aytib o'tgan Islom akademiyasida ijaraga turganlarni bir marta talababay ko'rib chiqilib, endi ikkinchi marta Toshkent shahrida yashab turganlarni uyiga chiqishyapti hozir. O'zini uyida turgan talabani ham uyiga guruh murabbiy ishchi guruh tashrif beryapti. Bu ham albatta natijasini beradi. Men bugun siz aziz deputatlarga shu narsani va'da bera olamanki, endi talabani o'qishdan keyingi hayoti nazoratga olinadi desam to'g'ri bo'lmaydi. Uni undan keyin ham biz monitoring qilib, unga biz undan keyingi hayotiga ham turtki berib, ijobiy turtki berib, maslahat berib, uni qo'llab-quvvatlashimiz kerak bo'ladi. Haqiqatan ham mana shu favqulodda o'tilgan yig'ilishdan keyin o'sha rektorlarning munosabati bildirilmagan, chunki hali tergov surishtiruv jarayonlari, sabablari aniqlanmagani uchun, lekin barcha rektorlar o'sha janoza tadbirlarida qatnashib, marhumlarga, marhumlarning ota-onalariga moddiy, ma'naviy yordam, qolaversa psixologik xizmat tunu kun barcha jamoasi bilan birga bo'ldi. Endi ijtimoiy tarmoqlarda bu narsa ancha yoritildi, vazirlik munosabat bildirdi bunga. Lekin bu doimiy bo'ladi. Ya'ni bu noxush holatga rektorlar befarq emas. Nazorat qat'iy olingan. Endi statistika so'radingiz, ming afsus, bizdagi ma'lumotga ko'ra 2020 yilda pandemik sharoit tufayli bunaqa holatlar kuzatilmagan. Lekin mana 21 yilning shu kunigacha 6 ta shunday holat sizu biz guvoh bo'ldik. Ming afsuslar bo'lsinki, endi ta'lim bilan birga asosiy urg'u bunga beriladi. Rahmat. Rahmat, hurmatli deputatlar, bizga ajratilgan vaqt nihoyatga yetib boryapti. Lekin monitorda savol beruvchilar juda ko'p. Shu munosabat bilan biz Fan ta'lim qo'mitasidan iltimos qilardik, hurmatli deputatlarimizni savollarini olib, ularni vazirlikka taqdim etishlarini va vazirlikdan ushbu savollarga javob berishlarini. Hurmatli deputatlar, ko'rib turibsizki, bugungi ko'tarilayotgan masala ning bir tomoni, agar hozir aytib o'tganimizdek, talabalar turar joyi va ularga moddiy ta'minoti bo'lsa, ikkinchi tomondan ijarada turganlarning ahvoli, ularning sharoiti, ularni mana shu yotoqlari qay ahvolda, yerda yotganlari, stol stuli yo'q holatlar bor, yoki yotoqxonamizdagi kravatlar, tubichka, shkaflarni ahvoli, yuvinish xonasidagi ahvollar, ularni ko'pini guvohi bo'lganmiz. Bugungi kunda juda ko'p yig'ilib qolgan muammolar bor. O'ylaymizki, vazirimiz albatta bu masalalarga e'tiborli bo'ladi, chunki o'zlari
bu masalani boshlaridan o'tkazgan rektor bo'lib ishlaganlar. Shuning uchun biz barchamiz birgalikda yordam berishimiz kerak. Mana parlamentimizda mana shu komissiya tashkil etildi. Ya'ni ta'lim sohasini yanada rivojlantirish, islohotlarni hayotga tatbiq etish bo'yicha mana shu komissiya o'z ish faoliyatini olib boryapti. Hozir oxirgi savol sifatida mana shu parlament komissiyasini raisi Milliy tiklanish partiyamiz rahbari spiker o'rinbosari Qodirov Alisher Keldichga so'zni bersak, marhamat Alisher aka. Rahmat Ulug'bek Ilyasovich, Abduqodir Hamidovich, haqiqatan ham biz mana parlament komissiyasini 3 ta yig'ilishini o'tkazdik. Bugun bu yerda juda ko'p masalalarni ko'tarish mumkin, lekin reglament cheklanganligi hamda mavzuni bitta mavzudan iborat ekanligidan kelib chiqib, men umumiy ma'noda bitta fikr bildirmoqchiman. Abduqodir aka, biz juda ko'p gaplashganmiz bu masalada. Oliy ta'lim tizimi bu maktab emas, xalq ta'limi tizimi emas. Oliy ta'lim bu juda katta bozor. Butun dunyoni tajribasi, deymiz, lekin hech dunyoni tajribasidan o'rganmayapmiz. Hozir umuman olganda bitta vazirdan biz mamlakatimizdagi 200 ga yaqin oliy ta'lim muassasalarida nima uchun joy ta'minlanmagan, nima uchun ularning xo'jalik ahvoli yomon, nima uchun u yerda yaxshi ta'lim berilmayapti degan savollarni bitta vazirga bu yerda savol berishimiz mantiqsizlik deb o'ylayapman. Shu fikr kelyapti kallamga. Nimaga? Chunki dunyoda oliy ta'lim muassasalari bu biznes strukturaga o'xshab raqobatda bir-biri bilan ishlashni boshlayapti. Ularni yaratadigan mahsulotiga davlatlar va biznes rivojlanyapti. Ular rivojlangan, tafakkurli, kallasi joyida yaxshi-yaxshi mutaxassislarni bozorga taqdim qilyapti va shu mahsulotlar orqali o'zini reklama qilyapti. Nima uchun odamlar Garvardga o'qishga intiladi? Garvardni talabalari yaratgan yangiliklarni orqasidan milliardlab dollar daromad qiladi. Biz bugun talabalarni nima uchun issiq sovug'ini ta'minlab bera olmayapmiz deb savol beryapmiz vazirga. Vaholanki oliy ta'lim muassasalari bugun o'sha mahsulotni yaratish uchun imkoniyatni o'zi yaratish kerak. Bir narsani e'tirof etaylik, oliy ta'lim bu juda qimmat mahsulot. U mahsulotni aqli va puli borlar sotib oladi kelajagi uchun. Oliy ta'limga kirish uchun qobiliyat bo'lish kerak, imkoniyat bo'lish kerak. Odamlar savol beradi, nima imkoniyati yo'q, qobiliyati bor odamlar oliy ta'lim ola olmaydimi? Oladi, uni ham tizimi bor, homiylik tizimlari, biznes sotib oladi unaqa qobiliyatli yoshlarni. Oliy ta'lim bu juda katta raqobat maydoni. Biz afsuski bugun oliy ta'limimizdagi juda ko'p kamchiliklar haqida gapirayotganimiz, oliy ta'limda biz mana shu raqobat maydonini yaratib bera olmayapmiz. Men faqat hozir joy haqida gapiryapman, lekin oliy ta'limda bugun baholash tizimidan tortib o'qishga kirish tizimigacha juda ko'p e'tirozlarimiz bor. Juda ko'p orqada qolib ketayotgan joylarimiz bor. Nima uchun bizda oliy ta'lim raqobat bardosh emas? Hatto qo'shnilarimiz bilan raqobat qila olmayapmiz. Vaholanki O'zbekistonni oliy ta'limi bir paytlar butun mintaqa uchun kadr yetishtirib beruvchi markaz bo'lgan, hub bo'lgan. Bugun oliy ta'lim muassasalarimizda raqobat yo'q ekanligi, oliy ta'lim muassasalarini barchasi qo'lda boshqarilishga o'rganib qoldi. Hamma narsani vazirga qarab, vazir hal qilib bersin deb o'tiribdi. Mana hozir oddiygina aytdilar, bu ham bozor iqtisodiyotiga o'xshagan narsa. Bozor iqtisodiyotda narxga aralashtirsizmi, tamom bozor iqtisodiyoti buziladi. Buziladi, u yerda tizim buzilgandan keyin qo'lda boshqarish to'g'ri kerak. Xuddi shunday oliy ta'limda hozir kontrakt 5 million, lekin bitta talabaga xarajat qilinayotgan masala 20 million. Qani bu yerda tizim? Biz qanday qilib o'sha talabani ertaga kutayotgan mutaxassisimiz bo'ldi deb ayta olamiz? Mana shunga o'xshagan biz o'zimizni o'zimiz rad etadigan masalalarni agar Abduqodir Hamidovich birma-bir donama-dona prezidentimiz aytganlaridek mahallabay, insonbay kerak bo'lsa, oliygohbay agar birma-bir hal qila olmasak, biz muammolarni muhokama qilib yuraveramiz. Lekin oliy ta'lim biz kutayotgan o'sha yuqori intellektual kadrlarni mamlakatimiz uchun yetishtirib bera olmaydi. Biz shu fikrga sekin-sekin kelyapmiz, Abduqodir Hamidovich. Albatta oliy ta'lim bo'yicha parlament komissiyasining bir alohida ochiq muhokamasi bo'ladi. O'sha yerda balki oliygohlarni endi tez-tez mana shu raqobat maydonida kuchli bir struktura sifatida olib chiqish haqida o'ylashimiz kerakdir. Oliygohlarni xususiylashtirish haqida o'ylashimiz kerakdir. Nima uchun Vestminsterda tizim ham joyida, kontrakti og'ir bo'lsa ham lekin qobiliyatli bolalar kiradi? Nima uchun Vestminsterni tugatgan bolasiga butun dunyo talashadi? Nima uchun uni diplomi bilan bugun xohlagan dunyoni chekkasiga borsa ishga ko'ziga surkab oladi, lekin bizni milliy universitet tugatgan bolani hatto hokimiyat ham ishga olmaydi?
Bu belki joy bilan aloqasi yo'q deb aytarsizlar. Joyni kim yaratib beradi? Oliy ta'lim yaratadi. Oliy ta'lim mana shunaqa insonlarni yetishtirib berganini hisobiga bozorda o'zini qanchalar yaxshi oliy ta'lim muassasasi ekanligini raqobat qiladi va butun dunyo unga qarab intiladi. Harvardni milliy universitet yaratish mumkin, xohlasak agar. Mana shu nuqtai nazardan men bugun Abduqodir Hamidovichga o'zimning minnatdorchiligimni bildirmoqchiman. O'zimizdikidek mana shu yerda o'tirib muammolarni ochib, oydin gaplashayotganlari uchun ko'z bo'yamachilik, turli oldi qochdi, u balandparvoz gaplar emas, aniq muammolar haqida gaplasha olayotganligimiz uchun vazir muammoni ochiq oydin ko'rayaptilar. Ochiq oydin shu muammolarni bartaraf etish uchun amaliyotni ko'rib keldilar. Termiz universitetiga men borib, degan ishlarni ko'zim bilan ko'rib, qo'lim bilan ushlab kelganman. Mana shu nuqtai nazardan men o'ylaymanki, oliy ta'lim bugun to'g'ri yo'nalishda prezidentimizni dastaklarimiz bilan biz mana shu islohotlarni boshlash jarayonidamiz. Faqat qo'llab-quvvatlashimiz kerak, Abduqodir Hamidovich parlament komissiyasi bu jarayonda albatta oliy ta'limdagi islohotlarni dastakchisi, o'zimizni takliflarimizni beramiz, birgalikda o'zgartirish uchun ishlaymiz. Rahmat. Rahmat. Yakunlovchisiz. Marhamat, Abduqodir Hamidovich. Hurmatli Ulug'bek Ilyasovich, hurmatli Alisher Keldiyevich, qadrli deputatlar, barchalaringizga rahmat. Bugun oliy ta'lim tizimini o'nlab muammolarni ichiga birgina muammo atrofida shuncha takliflar, shuncha fikrlar, shuncha debatlar bo'ldi. Men bitta narsani yuragim bilan his qilib turdim. Yangi vazir bo'lganim uchun, hali ko'p ishlarni qilishga ulgurmaganim uchun hurmatli ko'pgina deputatlarimiz savol bermadilar, ayadilar deb men hozir qabul qildim. Lekin muammolar haqiqatan ham talaygina. Uni qaysidir oliy ta'lim muassasasini o'ziga biz kun sayin Alisher Keldiyev siz aytganda oliy ta'lim muassasasiga mustaqillik berish tarafdorimiz. Vazirlik umumiy koordinatsiya qilib yordam berib turish kerak haqiqatan ham. Metodik jihatdan qo'llash kerak, lekin ular o'zi chiqish kerak. Lekin ming afsuski, yilning avvalida xarajatlar smetasiga qilmoqchi bo'lgan ishini qo'yishga aqli yetmay, tushunmay yoki shuni tashabbus qilmay, yil mobaynida rektorni qo'li bog'langan deb yurgan rahbarlar ham yo'q emasdi hozir. Ancha ish qilsa bo'ladi hozirgi sharoitda, lekin hozir shu qiynalib turgan vaqtda ham bir shu imkoniyatdan foydalanmayotganlar bor. Hozir hurmatli deputatimiz to'g'ri aytdilar. Vaqti kelmadimi endi? Ishlaganlar ishlasin, ishlamaganlar endi astagina ular maktab yaratsin, kafedra mudiri bo'lsin. Yoshi nuqtai nazardan ham, tajribasi nuqtai nazardan ham hozir professor 10 million oylik olyapti hozir. Hech kam bo'lib qolmaydi, lekin ming afsuski na ish, na natija, na bergisi keladi. Shundaylar ham bor. Lekin muhtaram prezidentimizni bu borada fikrlarini hammamiz eshitdik. Qisqa vaqtda yangilik, shunaqa islohot siz eshitib borasiz. Men o'ylayman, keyingi parlament soatida o'sha rejalarimiz asosida qilgan ishlarimizdan gap so'zni boshlab, keyingi rejalarni birga qilib olamiz. Haqiqatan ham parlament ham bizni ham maqsadimiz bitta. Jonajon xalqimizga, uning farzandiga aytib o'tilgandek raqobat bardosh ta'limni yaratib berib, barcha jabhadagi rivojlanish bevosita bizga bog'liq. Men vazirlikka birinchi kelganda aytdimki, bir vazirlik 2 nafar fan doktori bo'lsa, hamma shu kishiga suyanadi, o'sha vazirlikni yuragiga aylanadi. Bizda oddiy xodim ham fan doktori, lekin ishini ko'rsang, eng oxirida qolgan vazirlik. Mana bugun aytdim men sizga ta'lim muassasasi rahbari tayinlanishini. Yo'q. Unaqa ish bo'lmaydi. Xudo xolasa imkoniyatimiz yetadi. Boz ustiga mana parlament shuncha qo'llab turibdi. Qisqa vaqtda oliy ta'limda prezidentimiz boshchiliklarida u kishini xohlaganlariday xalqchil, talabaga mehr berib, raqobatbardosh kadr ilm borasida natijalarga erishiladi. E'tiborlaringiz uchun rahmat. Hurmatli deputatlar, avval xabar berganimizdek, bugungi hukumat soati Facebookdagi va YouTube'dagi kanallarimizda to'g'ridan to'g'ri namoyish etilmayapti. Juda ko'plab savollar tushayapti. Biz bu savollarni ham albatta vazirimizga hamda ushbu hududlardan saylangan deputatlarimizga beramiz va bugungi hukumat soatida biz qaror qabul qilmasak degan taklif bilan chiqyapman, chunki qaror qabul qilish qabul qilmaslik bizning ixtiyorimizda. Lekin shuning bilan birgalikda berilgan savollar, murojaatlar, bildirilgan fikr mulohazalardan kelib chiqib, vazirlik o'zini kelgusi vazifalarida, amaliy rejalarida e'tiborga olishlarini tavsiya etib qolardik.
Va albatta biz aytib o'tganimizdek, bizni parlament komissiyamiz, deputatlarimiz barchasi ta'lim sohasidagi islohotlarni qo'llab-quvvatlash uchun xizmat qilamiz. Xalqimizga mana shu borada va hukumat davlat rahbariga biz tayanch bo'lamiz. Hurmatli deputatlar, sizlarni nomingizdan bugungi yig'ilishda ishtirok etganligi uchun vazirimiz Abduqodir Hamidovichga minnatdorchilik bildirsak va shu bilan hukumat soatini yakunlasak. E'tiboringizga rahmat. Rahmat.